So'nggi paytlarda axborot texnologiyalari sohasi orqali ko'plab jinoyatlar sodir etilayotgani, kiberxavfsizlik tizimi buzilib, boshqa birovning tarmog'i orqali mablag'lar noqonuniy o'zlashtirilayotgani tez-tez quloqqa chalinib turibdi. Shu bois 21-asrda mazkur soha yoshlar mukammal o'rganishi kerak bo'lgan sohalardan hisoblanadi. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi Cyber Tenday targ'ibot tadbirlari doirasida kiberxavfsizlik bilimdonlari intellektual o'yinini saralash bosqichini o'tkazdi. Bugunga kelib internet olami shunchalik rivojlanib ketdiki, undan xavfsiz foydalanish uchun tinimsiz o'qib izlanishga to'g'ri kelyapti. Intellektual o'yinda jamoalar uchun kiberxavfsizlikka oid 10 ta savol tuzildi. Axborotni egallash, uni o'zgartirish, yo'q qilish va axborot tizimlari resurslarini ishdan chiqarish maqsadida kibermakonda dasturiy ta'minot va texnik ta'minot vositalaridan foydalangan holda amalga oshiriladigan jinoyatning yig'indisi nima deb ataladi? O'yin biz uchun ham qiziqarli bo'ldi. O'zimizcha savollarga javob topishga harakat qildik. Jamoalar orasida fikr almashishlar bo'ldi. Demak, bunday targ'ibotlar o'z samarasini beradi deb o'ylaymiz. O'yinimizda ko'plab saytlarga kiber hujumlar, DDoS atakalar haqida biz tushunchaga ega bo'ldik. Bundan keyin biz masalan ijtimoiy tarmoqlarda o'zimizni xavfsizligimizga parollarni kuchaytirishga jiddiy e'tibor berishni o'rgandik. O'yin biz uchun foydali bo'ldi. O'yinda har bir savol 1 ball bilan baholandi. Eng yuqori ball olgan jamoa 5 ball bilan g'oliblikni qo'lga kiritdi. Bundan ko'rinib turibdiki, hali aholi, ayniqsa yoshlar orasida kiberxavfsizlik bo'yicha targ'ibot tadbirlarini yanada kuchaytirish zarur. Maqsuda Shirinboyeva, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.